O'zbekiston liberal demokratik partiyasi prezidenti Olii Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar so'z shu jarayonga tayyorgarlik shuni asosida biz demak maslahatlashgan holda shu bo'ladi. Umuman yoshiga, ularga qo'yiladigan talablar, saylovlarni namunali tarzda o'tkazish bilan bog'liq masalalarni aynan Yoshlar parlamenti o'tgan 2,5 yil davomida juda ko'p loyihalarni amalga oshirdi. Xususan, mana shu qonunchilik palatasida ko'rib chiqilayotgan qonunlarning 142-tasiga takliflar bildirilgan bo'lsa, undan 38-tasi o'rinli topilib, mana shu takliflar qonun loyihasiga o'z aksini topgan takliflar hisoblanadi. Bu menimcha 2,5 yil davomida juda katta ko'rsatkich hisoblanadi va undan tashqari juda ko'plab 50 ga yaqin konferensiyalar, muzokara yig'ilishlari, davra suhbatlari o'tkazilgan. Shu bilan birgalikda 247 ta o'quv seminarlar va forumlar tashkil etilgan bo'lib, bu o'quv seminarlarda nafaqat yoshlar parlamenti a'zolari, balkim yoshlar parlamenti bilan birgalikda barcha partiyalarning, siyosiy partiyalarning yoshlar qanoti vakillari ham qatnashganligi va mana shu o'quv seminarlarda joylardagi deputatlar bilan va deputat yordamchisi bilan saylov okruglarida o'zlarining faoliyatini ko'rsatdilar. Bugungi kunda yurtimizda yoshlarga oid davlat siyosati doirasida amalga oshirilayotgan islohotlar, yoshlar parlamenti tuzilmasini qaytadan ko'rib chiqish, ularni vakolatlarini kengaytirishni bir taqozo etayapti. Shundan kelib chiqib, mana Oliy Majlis Qonunchilik palatasi kengashi qarori qabul qilindi va bu qaror bo'yicha nizom ishlab chiqildi. Mana yuqorida ma'ruzachilar juda ham to'g'ri aytib o'tishdi. Mana shu nizom talablariga muvofiq saylovlarni tashkil etish, yoshlar parlamenti a'zolarining vakolatlarini kengaytirish va yoshlar parlamenti bilan quyi palata deputatlari, yoshlar komissiyasi o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish mana shu nizomda alohida e'tirof etilgan. Mana shu nizomga ko'ra endi qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti? Endi yoshlar parlamenti a'zolarini saylanish muddati 2,5 yilga uzaytirilyapti va o'sha har bir siyosiy partiya yoshlar parlamenti a'zoligiga nomzodni o'sha qonunchilik palatasiga saylangan deputati bor okrugdan ko'rsatilishi belgilanyapti. Undan tashqari endi mana shu saylangan yoshlar parlamenti tuzilmasida fraksiyalar mavjud bo'lishi va fraksiya raislari bevosita yoshlar parlamenti raisi o'rinbosarlari etib tayinlanishi ham bu saylanishi ham bu mana shu parlament yoshlar parlamenti tuzilmasini takomillashtirishga ularni faoliyatini samaradorligini oshirishga xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Tanlanayotganda yoshlarimiz o'sha okrug bilan bog'liq holatda tanlansa yaxshi bo'lardi. O'tgan safarligi nomzodlarda o'sha saylangan parlament, yoshlar parlament a'zolarini ko'pini bilardim. Ko'pi o'sha hududdan, lekin Toshkentda magistraturada o'qiyotgan yoki institutda o'qiyotgan shunaqa yoshlardi, lekin umuman u okrug bilan, u yerdagi yoshlar bilan aloqasi yo'q edi. U uzilib qolgan holati bo'lardi. Shuningdan ham taklif qilmoqchi edimki, o'sha tanlanayotganda yoshlarimiz o'sha hudud bilan bog'liq bo'lsa, boshqa yoshlarga ham o'sha motivatsiya beruvchi bir yosh sifatida ko'rilsa yaxshi bo'lardi. Hamda o'sha ikkinchi taklifim, o'sha saylov o'tgandan keyin mana hozir aytib o'tib ketildi, o'sha fraksiya doirasida ularda ham fraksiyalar bo'ladi. Shu fraksiyani tashkiliy masalalarni ko'rilayotganda o'sha okrugdan saylangan har bir Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati bilan ularni tanishtirish, birga ishlash bo'yicha alohida ishlar olib borilsa yaxshi bo'lar. Bugungi 2-yil ya'ni saylov jarayonlari mana bu. Biz o'zimiz ham shaxsan qiliqlarni oilalarga muhokamalarni o'tkazib, yangi nizom asosida o'tkazamiz. Ularimizda bor, sizlarimiz bor.